Xo'sh, track va treyler haqida gaplashamiz. Track bir so'z bilan aytganda, bizni o'zimizni oddiygina so'z bilan bizda kamaz deydigan bo'lsak, ularda track yoki fura. Treyler pritsep, ya'ni o'sha tirkama orqasidagi, ya'ni trakka yordamchi vosita hisoblanar ekan. Xo'p, traklar ikki turga bo'linadi. Day cab and sleeper cab. Day cab bu kunduzda faoliyat yuritadigan traklar hisoblanadi. Sleeper cab bu biz OTR deymiz, ya'ni on the road, long transit, ya'ni uzun transit, yuqori mil kerak bo'lgan haydovchilarga ishlatiladigan traklar hisoblanadi. Xo'p, day cab va sleeper cabning farqi o'z so'z bilan aytgandek, sleeperda uxlaydigan joy bo'ladi, chunki vozichil, ya'ni haydovchi yo'lda qanchadir muddatdan so'ng dam olish kerak. Day cab ko'proq ekspedit yuklarda, ya'ni shoshilinch, tezroq olib borib berish kerak bo'lgan yuklarda ishlatishadi. U yerda local mile bo'ladi. Ya'ni mahalliy yuklarga ko'proq ishlatiladi. Bunda haydovchining uxlashiga imkoniyat yaratib berilmaydi. Shunda u uxlamasdan vaqtida olib borishga harakat qiladi. Logistika nuqtai nazaridan furalar yana ikki turga bo'linadi. Birinchisi power only, ikkinchisi trailer required. Let's say power only truck. Power only truck bu boshqacha nom bilan aytganda bobtail deymiz. Ya'ni dumsiz trak. Unga pritsep ulanmagan holda ham traklar faoliyat yuritishi mumkin. Qanaqa trailersiz yuk tashish mumkin degan savol bo'lishi mumkin. 90% brokerlarda o'zlarida trailerlari mavjud. Mashhur mijozlarni keltirib o'taman. Amazon, FedEx, JB Hunt, Schneider va shu kabi katta broker kompaniyalari o'zlarining trailerlari mavjud. Bu xavfsizlik uchun va yuklarning uzoq muddatda ortilishi tufayli haydovchilarni kuttirib qo'ymaslik uchun ular oldindan treylerlarni, pritseplarni yuklab qo'yishadi va yuk tayyor bo'lishi bilan ularga power only, ya'ni treylersiz fura kerak bo'ladi. O'shani hollarda bizda power only traklardan foydalanadi. Treylerli trak bu mijozlar sizning treyleringizni talab qiluvchi traklarga mijozlar ehtiyoj bildiradi. Bunda ularda shipperda dock bo'ladi, ya'ni trakni qo'yuvchi maxsus joy. O'sha yerda treyleringizga yuk ortadi. Siz treylerni tushirguncha va yukni ortguncha kutishingiz kerak bo'ladi. Traklar haqida gapirdik. Treyler haqida gapiradigan bo'lsak, bu sohada, ya'ni Amerikada logistikada juda ham ko'p treyler turlaridan foydalaniladi. Uni sanog'ini sanaydigan bo'lsak, bizga 30-40 minut hech qachon yetmaydi. Demak, biz bozori chaqqon, ya'ni hozirgi kunda eng ko'p ishlatiladigan treyler turlari haqida gaplashamiz. Ular 3 turga bo'linadi. Birinchisi drive and trailers, ya'ni eng ko'p ommaviy treylerlardan biri hisoblanadi. Drive ham bu quruq treyler, ya'ni quruqlik mahsulotlarini tashishga mo'ljallangan treyler hisoblanadi. Bunday treylerlar ko'pincha brokerlar tomonidan other free va food grade treyler deb nomlanishadi. Bunda o'sha badbo'y hidlarga boy umuman yo'q bo'lgan va toza treylerlar sarasiga kiradi. Asosan bu treylerlardagi narxlar boshqa yana qo'shimcha ikkita treyler haqida ma'lumot beraman. Eng past narx hisoblanadi. Eng past narx deganda bunday treylerlar bilan mahsulotlar tashishda boshqa kutilajak yana ikki treylerdan sal kamroq bo'ladi. Narxlar qanaqa degan savol bo'lishi mumkin. Narxlar mavsumga qarab belgilanadi albatta, lekin minimum 1 mil uchun, demak biz kilometr ishlatmaymiz. 1 mil uchun minimum 1.5 dollardan past bo'lishga kerak emas. Minimum. Ikkinchi treyler turi bu reefer deymiz, ya'ni refrigerator yoki o'zbekchada muzlatgich treylerlari hisoblanadi. O'sha muzlatilgan mahsulotlar. Bu bo'lsinki dengiz mahsulotlari, go'sht mahsulotlari yoki farmatsevtika mahsulotlari, ba'zi dori-darmonlar minus gradus talab qiladi. Va shu kabi boshqa mahsulotlar sarasi. Xo'p, bunday treylerlar bozorda qanchalik o'z o'rniga ega degan savol bo'lishi mumkin. Juda ham katta o'ringa ega va hozirgi kunda ayniqsa yoz mavsumlarida bunday treylerlarga ehtiyoj ko'p. Chunki bunday treylerlar bilan odamlarni salqinlantiruvchi mahsulotlar tashiladi. Xo'p, bu treylerlarga to'lanadigan narx qanday? Bu treylerlarga to'lanadigan narxlar drivingga qaraganda balandroq yuradi. Minimum miliga 2 dollardan yuqori yurish shart. Nega deganda, chunki bu treylerlarda xarajat ko'proq. Muzlatish xarajatlari kiradi, ya'ni o'zi отдельно yana dizel, solyarka,
sarflash kerak va albatta bu voditel uchun, haydovchi uchun qo'shimcha xarajat, shunga yarasha qo'shimcha xarajat va ortilajak yuklarning temperaturasi, ya'ni harorati doimiy ravishda tekshirib borilish kerak. Bu albatta voditeldan, haydovchidan ko'proq mehnat talab qiladi. Ko'proq mehnat, ko'proq pul to'lanishi kerak. Oddiygina logika. 3-chi trailerimiz bu flatbed deymiz, ya'ni flat tekis bed bu spalniya degan so'zdan olingan, o'sha tekis yotoqqa o'xshagan usti ochiq trailerlar hisoblanadi. Bu trailerlarni bozorini boshidan aytgim keladi, chunki eng qimmat yuklar flatbed trailerlar uchun mavjud. Nega? Chunki bunaqa trailerlarga ortilajak yuklar industrial, ya'ni sanoat mahsulotlari, yog'och, strapel deymiz, truba, armatura yoki katta-katta abyomdagi mahsulotlar, ya'ni biz o'zimizda bulk freight deymiz, o'sha qo'pol yuklar ortiladi. Va bu yuklarni safety nuqtai nazardan, xavfsizlik nuqtai nazardan ehtiyotkorona olib borish juda ham katta mehnat talab qiladi. Chunki uning usti yopiq emas, barcha joyi ochiq, uni kuchliroq zanjirband qilish kerak bo'ladi. Hozirgi kunda bunday trailerlarga ehtiyojmand haydovchilar juda ham kam, chunki xavfsizlik darajasi juda ham past va xavflilik darajasi yuqori. Bunaqa joyda ko'pchilik haydovchilar risk qilgisi kelmaydi, ya'ni xatarga tushgisi kelmaydi. Garchi eng ko'p pul to'lasa ham. Ko'p deganda 1 mil uchun minimum 3 dollardan kam bo'lmagan miqdorda yuk olish talab qilinadi. Xo'p, bu trailerlar mana Driven, Reefer va Flatbed. Bularning qancha maksimum og'irlikda yuk olish mumkin? Demak, biz Amerikada logistikada kilogram, tonna degan so'zlarni umuman ishlatmaymiz. Bizda pound degan so'z ishlatiladi. LBS yoziladi. Pound 1 pound примерно, ya'ni taxminan 450 litr gram bo'ladi. Driven eng maksimum miqdori oladigan yuki 45 000 pound, ya'ni 20 tonna 420 adashmasam kilogram bo'ladi. Qolganlari 48 000 poundgacha, yana qolgan Reefer va Flatbed 48 000 poundgacha yuk olishi mumkin. Bu trailerlarning qo'shimcha spetsifikatsiyalari, ya'ni qo'shimcha detallari haqida gapiradigan bo'lsak, uzoqlashib ketadi. Demak, hozircha bizda shu. Rahmat.